O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati xavfsizligini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida Buxoro viloyatida ham harakat ishtirokchilarini yanada hushyorlikka va sergaklikka chorlash bo'yicha yangicha tartib-qoidalardan keng foydalanilmoqda. Ayniqsa haftaning belgilangan kunida yo'l harakat xavfsizligi targ'iboti kuni doirasida tashkil etilayotgan tadbirlar muhim ahamiyat kasb etyapti. Erta tongdan Buxoro xalqaro aeroporti avtoturargohida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, post patrul xizmati, milliy gvardiya, ko'ngilli yo'l posbonlari, Buxoro viloyati avtoyo'l boshqarmasi, viloyat hokimligi huzuridagi maxsus ekspluatatsiya va montaj bo'limi xodimlari saflanib, kun davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida topshiriqlarni oldilar. Dastlab yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda ko'ngilli yo'l posbonlari ertalabki tig'iz paytda piyodalarning belgilangan joylardan yo'lni xavfsiz kesib o'tishlarini ta'minlashda munosib ishtirok etdilar. Buxoro viloyati hokimining 2021-yil 19-mart kundagi 87F sonli farmoyishiga asosan Buxoro viloyati hududida 2021-yil 20-mart kunidan 20-aprel kuniga qadar harakat xavfsizligi oyligi o'tkazilmoqda. Mazkur oylik doirasida barcha korxona, tashkilot va nodavlat notijorat tashkilotlar keng jalb qilinib, ushbu tadbirda faol ishtirok etmoqdalar. Barcha harakat ishtirokchilarini ushbu tadbirda faol ishtirok etishlarini va amaldagi yo'l harakati qoidalariga doimiy ravishda qat'iy amal qilib yurishlarini so'rab qolamiz. Maktab o'quvchilari ishtirokida sodir bo'ladigan yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar eng ustuvor vazifalar sirasiga kiradi. Bu yo'nalishda har bir umumta'lim maktablarda yo'l harakati qoidalari sinflari tashkil etilib, maktablarda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan o'quv mashg'ulotlari muntazam olib borilmoqda. Mutaxassislar fikricha, yo'l transport hodisalari oldini olishning eng samarali usuli bu targ'ibotning aholi o'rtasida muntazam yo'lga qo'yilishidir. Soha xodimlari viloyatning har bir hududida yangidan yangi targ'ibot usullarini qo'llab, fuqarolar o'rtasida profilaktika ishlarini olib borishmoqda. Said Ergashov, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.